Giyimni kiygan vaqtda tanangiz bir lazzati yetib tursa, to'g'rimi? Aynan shunday рубашка qidirib yurgan bo'lsangiz, Karellida siz uchun taxlab qo'yibmiz. Turkiyaniki bo'ladi, марлёвка material, Rushan aka. Однотонный, лишний narsasi yo'q. O'zim shunday trenddagi расцветка larni sizlar uchun taxlab qo'yibmiz. Birinchi ko'rib turamiz. Ochiq shunday osmon цвет i bo'ladi. Вообще аккуратный, ходовой расцветка lardan biri. Keyin ko'pchilik mijozlarimizdan so'raydi. Mana shu темно синий ni so'raysizlar, to'g'rimi? Темно синий расцветка sini ham taxlab qo'yibmiz. Qarang, yana bir oqaribroq ko'rinib yotadigan emas, чистый темно синий bo'ladi. Bu qoraga yaqin. Aynan shunday varianti bo'ladi. Oqini so'rasangizlar, oqi boyandi, Rushan, qaranglar, elementidan вообще zo'rlarni taxlab qo'yibmiz. Keyin yana bu yil nov sakrab yotdi trendda. Aynan shu расцветка, to'g'rimi? Бордо расцветка. Бордовый desangizlar, бордовый ham bor sotuvda. Va albatta qorani so'raydiganlar uchun qorasi ham bor. Hozirgi ob-havoda bemalol kiyib bilasizlar. Kuzda ham kiysangizlar bo'ladi. Polni ustidan bir ветровка ni tashlab berasizlar, bo'lmasa безрукавка bilan kuzda bosib kiyib ketsangizlar ham ajoyib bo'lib turadigan рубашка larni sizlar uchun Karelida taxlab qo'yibmiz.